Mamlakat istiqboli va taraqqiyotini yoshlar belgilaydi. Davlatimiz tomonidan bildirilgan bu ishonch tag zamirida ustuvor vazifalar turadi. Joriy yilda yoshlar siyosatiga doir jami 43 ta hujjat qabul qilindi. Ushbu hujjatlar asosida Xorazm viloyatida yoshlar uchun 44 ta imtiyoz va qulayliklar yaratilib, bir qator amaliy natijalarga erishildi. Jumladan, ularni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish tizimli yo'lga qo'yildi. Yoshlar bilan o'tkazilgan muloqotlar va joylarda o'rganishlar natijasi joriy yil boshida yoshlar daftariga 11309 nafar yosh kiritilib, amaliy chora-tadbirlar natijasida ularning 6907 nafari, ya'ni 61% daftardan chiqarildi. Har bir tadbirni oldinla shu tuman bosqichidan viloyat bosqichiga va respublika bosqichiga bo'lib o'tiladi. Bu safar shu mahalla yetakchilari lavozim joriy qilingandan keyin futbol bo'ladimi yoki voleybol yoki shaxmat bo'ladimi yoki qaysidir sport musobaqasi yoki tanlov birinchi ko'chadan ikkinchi mahallani o'zida keyin mahalladagi jamoalar yig'ilishib shu bitta sektor bosqichidan tuman, shahar bosqichi, viloyat bosqichi va respublika tizimli 5 bosqichli olimpiada, ya'ni shu 5 bosqichli tizimdan o'tib respublika bosqichiga boradi. Bu degani shu mahalladagi eng yaxshi iqtidor egasi, eng yaxshi sportchi, eng yaxshi bilim egasi respublika bosqichida mahalladan respublika bosqichiga boradigan tizim yaratiladi. Bu jarayonda bize statistikani bir ko'taradigan bo'lsak, shu 5 tashabbus olimpiadasida doirasida bitirgan loyiha tadbirlarda viloyat bo'yicha 400 mingga yaqin yoshlarimiz ishtirok qildi. Bu mahalladagi yoshlarimiz. Misol qilib mana shu 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilgan yengil atletika musobaqasi Xorazm viloyat respublika bosqichi aynan Xorazm viloyatida bo'ldi. Ushbu musobaqadan Xonqadagi yoshlarimiz, shu mahalladan chiqqan yoshlarimiz faxrli ikkita mahallasi birinchi o'rinni qo'lga kiritdilar. Yoshlar bandligini ta'minlash bu har bir yigit-qizning maqsad va hayotda o'z o'rnini topishi uchun yaratilgan imkoniyat. Farzandi ishli bo'lsa, ota-ona xotirjam, oilasi farovon, mahallada ham unga havas bilan qarovchilar bo'ladi. Gurlan tumanida istiqomat qiluvchi Yashnarbek Aminov ajratilgan yer maydoniga sholli ekdi. Natijani uning o'zidan eshitsak. 1.5 metr yerdan ajratib berildi 100 dan oshiq yoshlar. Hozir birinchisini bizga berdi. Şal ektik, her kim özünün haqışına qarıp her türlü növlerden ekti. Misal için lazer, elenge, nöküs degen növlerden ektiniz. Köp tuğallansa mine şalımız yaxşı xuda qalasa küzekte pişip qaladı. Siz qaysı navını ektiniz şalını? Hazır men şalının elenge degen növünü ektim. Ne uçan aynı elenge? Şimdi elenge satqandalan, yani internet vegende de bakalarsa kımmatraq oladı. Kımmatraq satasa ondaki samanı boladı, samanını pirsletip çarvada faydalansak boladı. Quru şalma samanlanam çarvada faydalansam boladı. Yoshlarning tadbirkorlik g'oya va loyihalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida har bir oila tadbirkor dasturi doirasida 3710 nafar yoshga 9 milliard 661 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Urganch tumani Arboblar mahallasida deraza romlarini ishlab chiqarish korxonasi faoliyatini ishga tushirgan Sheyxnazar Abdalniyozov ham mazkur imtiyozli kreditlardan foydalanib, yangi mebel ishlab chiqarish korxonasini ishga tushirish arafasida. 2018 yil Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan imtiyozli kredit oldim 540 million so'm. Keyin bizada kichkina uskunalarni kattaroq uskuna sotib oldim. Akva, plastik, oyna, eshik, romlar ishlab chiqaradigan katta-katta uskunalarni sotib oldimda o'z ish faoliyatimni kengaytirdim. Bir 20 ga yaqin usta ishchilar ishlaydi hozirgi kunda bizda. Yangi texnologiya bo'yicha hozirgi zamonaviy termo oynalar, fasad sistemasi plastik kalın her xil rezmidagi oynalar, toplangan oyna mahsulotlari, simlaydigan oynalar hammasini hozir shu o'zlarimizda ishlab chiqarib turibmiz. Maqsadimiz shu xalqimizga sifatli, mustahkam va arzon oyna eshiklar yetib borishini ta'minlab turibmiz. Joriy yil viloyatda yangi oliy ta'lim muassasasi faoliyati yo'lga qo'yilib, ularning soni 4 taga yetdi. Shu kunga qadar 1563 nafar yoshga 4 milliard 375 million so'm imtiyozli ta'lim kreditlari berildi. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filialining iqtidorli talabalari bu yil respublikada 100 g'oya loyihasining mutlaqo g'olibi bo'lishdi. Avvalambor biz barcha talabalarimiz va professor o'qituvchilarimiz va boshqa xodimlarimiz mana shu 1 million dasturchi dastur platformasiga kirib, ro'yxatdan o'tib, o'qib, o'rganib, mana hamma 4 ta yo'nalishni yakunlab, yakun sertifikatni qo'lga kiritdik.
Ondan keyingi navbatda biz barcha mana shu Xorazmdagi 500 dan ortiq maktablarda faoliyat yuritayotgan informatika o'qituvchilarini shu o'zimizning oliygohimizga chaqirib, ularga mana shu 1 million dasturchi bo'yicha mana shu o'qitishni qanday tashkil qilish, mana avvalambor o'qituvchini o'zi mana sertifikat olib, keyin boshqa o'quvchilarga shu atrofdagi yoshlarga o'rgatish mumkinligi mana shu hamma etaplarini biz o'rgatdik va maktab o'qituvchilari o'zlari barcha o'quvchilarni o'qitishni boshladi. Biz bu bilan cheklanmasdan biz mana masalan uchun amaliyot davri bor. Bizning talabalar amaliyot davrida har kim o'zini yashaydigan hududlarda mana shu joylardagi maktablarga jo'natib, shu maktablarda o'zlari shu bo'sh yurgan, uyushmagan yoshlar, mahalladagi yoshlarni yig'ib, maktabda yoki raqam texnologiya markazlarida 1 million dasturchi bo'yicha o'qitishni, o'rgatishni targ'ibot qilishni boshladik. Mana shu 1 million dasturchi sarhisobiga bag'ishlangan tadbirda bizning filialimiz shu respublikada shu eng faol universitet nominatsiyasini qo'lga kiritdi. Xo'p, ushbu nominatsiya qo'lga kiritishda avvalambor bizning talabalarimizning o'rni juda ham katta. Chunki talabalarimizni mana shu Xorazm yoshlarining orasida IT sohaga dasturchi bo'lishga qiziqish juda ham yuqori. Va bu bizning viloyatimiz uchun daromad keltiradigan bir driver hisoblanadi. Bu asosiy yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Buni o'z vaqtida anglab yetib, mana yoshlarimiz va ularning ota-onalari qo'llab-quvvatlab bizning talabalarimiz 100% hammasi mana shu 1 million dasturchi loyihasida o'qib, o'rganib, mana sertifikatlarni olishdi. Va hozirgi albatta bu boshlang'ich bilim hisoblanadi. 1 million dasturchi, undan keyin yana ko'proq chuqur o'rganish kerak bo'lgan bilimlar ham bor. Hozir barcha mana shu yoshlar 1 million dasturchining loyihasini yakunlagan, o'rgangan yoshlar mana hozir o'zining bilimini yana davom ettirishmoqda. Ushbu million dasturchi loyihasida qatnashdim va 4 kursini ham tamomlab o'tdim va shu kurslarni tugatib, men loyihalarimni o'zim tuzish imkoniyatiga ega bo'ldim va ushbu loyihalarimni tuzib, yaqinda bo'lib o'tgan ideaton tanlovida Xorazm viloyat bosqichida faxrli 2 darajali diplom va smartfonlar bilan taqdirlandim. Ushbu loyiham tibbiyot yo'nalishi bilan bog'liq bo'lib, bunda 1-2 guruh nogironlari uchun order yoki sanatoriyaga yo'llanma olishni navbatini elektron tarzda avtomatlashtirish. Bularni hammasini shu dasturlarni o'rganganim, o'qituvchilarim menga bergan bilimlaridan foydalanib, o'zim yaratib, turli xil startup tanlovlarda ham qatnashib, o'rinlar moddiy, ma'naviy taraflama har doim taqdirlanib kelmoqdamiz. Berilayotgan takliflar ularning ijrosi zamirida kelajakimiz egalari bo'lgan yoshlarning barkamol inson bo'lib yetishishidek ulug'vor maqsadlar mujassamligi ayni haqiqat. Zero yoshlar vatan kelajagidir.